Aytishlaricha biror sohada haqiqiy muvaffaqiyatga erishish uchun o'sha mashg'ulotga qariyb 10 ming soat vaqt ajratish kerak. 10 ming soatga cho'zilgan mashqlar. Faqat sen va sening maqsadinggina mavjud. Og'riq, charchoq va zarracha ham shubhasiz. Sen faqat sening maqsadinggina mavjud. Sportda muvaffaqiyatga erishmoqchi bo'lsang, 10 ming soat umringni mashqlar uchun ajrat. Eng zo'r musiqachi bo'lmoqchimisan? 10 ming soat o'z ustingda ishla. Butun dunyo tanigan operatorlikni tanlarsan. 10 ming soat. Agar har kuni taxminan 3 soatdan shug'ullanilsa, 10 ming soat qariyb 10 yilga to'g'ri keladi. 10 yil va sen o'z ishing ustasisan. Ammo 10 yil bizningcha juda katta muddat. Biz shoshqaloq avlodmiz. Biz kutishni bilmaymiz. Bizga shu yerda va hoziroq kerak. Biz bir bora chaqnab so'nuvchi yulduzlar davrida yashayapmiz. Bizning yangiliklar lentamiz tinimsiz yangilanib turadi. Biz yopish tugmasini bir necha marotaba bosamiz, chunki u ma'lumotlar sekin yuklanadi. Agar ha deganda ochilavermasa, lentani varaqlashda davom etamiz. Shuning uchun ham 10 ming soat qoidasiga dosh berish uchun sen buni o'zing nima maqsadda bajarayotganingni aniq va tiniq anglab olishing zarur. Oilaviy farovonlik yoki keksalar sendan rozi bo'lishi uchunmi? Senga kimnidir xushomadi yoki layklari kerakdir? Ahmoqona shuhratparastlik, o'zgalarning orzulari, o'zingdagi ochko'zlik yoki kimningdir stereotiplariga 10 ming soat uvol. Og'riq, asablar, peshona teri, nima uchun bular? Qopdagi qon izlari, bularning bari nima uchun? Menda bir taklif bor. Hozir sen shu savollarga vijdonan javob berasan. Yoki o'zingga qizil rangdagi qop sotib ol. 1000 soat. Keyinchalik menda hamma narsa, sevgi, oila, ish, mol, davlat va mashhurlik bor deya olish uchun. Biroq hozircha sen maqsading bilan yakkama-yakkasan. Karnegi Hollga qanday borish mumkin ayta olmaysizmi? Turist keksa yahudiydan so'radi. Otaxon esa ko'proq mashq qiling dedi. Matnni Jasur Rahmon o'qidi. Nurli media mahsuloti.